Keyin keladi. Keyin bu mashinada keladida jalabani qiz bilan. Keladida, "Sanmisan, man telefon olmoqchi bo'lgan" deydi. Ебан, qayerda ko'rgansan shunaqa deyishini? Qayerda bor bilan, jinni bilan. Keyin u ham to'g'rida gapiravering, o'zingizda bo'lavering" deb qo'yadi. O'zida bo'lmasa, o'ziga keltirib qo'yadigan jalab. O'zi aktrisa, 5 minut oldin gaplashganman avatcha bilan. Keyin "Bo'pti-da, xullasda, man telefon ko'rguncha" deb qo'yadi uncha ham jalab. Keyin u ham "Erkagingiz tushsin" desa, haligi joyda endi komment yozasizlar-yu, ko'p odam "Voy, Alfons, ya bu gapirmaydi man gapirgan joyda" deb qo'yadi. Тёлка aytyapti unga. Man gapirgan joyda bu gapirmaydi desa, keyin yozadi-yu ko'zi qonga to'lgan bolalar. Endi hammada nafrat, hammada kredit pul to'lanmagan, kimdir xotini bermagan, kimdir eri itarmagan. Miyaga chiqib turibdi, kimgadir yozish kerak-ku kommentariyani. O'sha payt "Voy, пидарас o'tirishini qara" deydi. U bechora, u ham aktyor o'zi. "Alfoniz, ana yonidagini qara, u bu" deydi haligi joyda. Пиздец ketadi komment. Hamma nafrat, hamma gunohga botyapti. Bu fitna, bu sahna ko'rinishligini ular aytmaganligi uchun bu real hayotda bo'lyapti deb o'ylayapti. Bu yoqda odamlar yozadi jalab. Bular hali u dunyoda gunohiga ham qoladi uni jalab. Keyin chiqib qoladida, o'zi 1000 dollar ham turmaydigan iPhone'ni 2000 deydi haligingga. Keyin aytadi, "Jinnimisiz?" Unga ham komment yozadi. "Bu jinnimi bu qiz?" Odamlar yozadi-yu, nafratda-yu hamma. "Bu долбоёб misan, o'zi 1000 dollar ham turmaydi-ku, basharani qara turishini." U yerda kommentda uni labini ham gapirishadi, turishini ham, gapirish ohangini ham, sansirashini ham, tarbiyasini ham, hamma yig'ilib qolgan гнев ni yozadi haligingga. A, anu qizga nima foyda?